Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chilonzorga. Yo'limiz ekan, chiqa qoling. Chiqurayman. Chiqib o'tiring, o'tiring, ha. Chilonzorda o'taman. Chiqib. Biz kelishgandik-ku. Shoshiyapman sizga. Yo'limiz ekan, qizim. Yo'q, siz qiynalyapsiz. Yo'q, men qiynalmayman. Bular qiynalib qolishadi, bo'ylayapman-da, rahmim kelyapti. Qiynalyapsizlarmi? Bossing aka, bossing. Filimizni keng qilaylik, singlim, shular ham o'zimizni. Ha, keling, keling. Chiqing, chiqing. Qani, hayde o'taman. Kajo, filimizni keng qilsak hammamiz sig'amiz. Agar qisilsangiz ayting, men joyimni beraman. Xo'p, xo'p aka, hayde. Men jonimni beraman sizlarga. Bossing. Xo'p.